Kichik serjant Abdurahmon. Assalomu alaykum. Fatimaxon. Ha bu mashinani tashqarisida bemalol kulishib, gaplashib o'tiribsizlar. Mashina o'zingizlarniki qilib, ha? Komandir, o'zimizniki bo'lmasa o'tirmaymiz-ku. G'alati emasmi? Yo, to'g'ri. Ha, to'g'ri. Bu mashina sizlarniki ekanligini tasdiqlovchi biror hujjat bormi? Hujjat bo'lmasa mashina emas, komandir. Yo, faqat men aytmoqchi bo'lganim, mashinani tashqarisida o'tirib, xato ish qilyapsizlar. Kelinglar, men mashinani ochib beraman sizlarga. Ichida o'tiringlar bemalol.